Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, aka ukalar. Navbatdagi darvozamizni Farg'ona viloyati Furqat tumaniga olib kelib o'rnatdik. Darvozamiz размер lari eni 2,90 santimetr bo'lgan, bo'yi 3,5 santimetr bo'ldi. Taglariga швеллер lar qilib berdik. Xudo xohlasa, darvozamizni materiallarini bir qator tushuntirib o'taman. Darvozamiz rama qismlari 8 ga 4 profildan bo'lgan, 1,7 qalinidan. Darvozamizni chetlariga 8 ga 8 profil qo'yib berganmiz, ikkilik стенка da bo'lgan bu. Darvozamiz, ko'rib turganlaringdek, yog'och joylari qalinligi 4 santimetrli bo'lgan. Сосна yog'ochidan, российский сосна yog'ochidan olib kelib o'rnatib berdik. Tomimizga mana laklarni sepib, xudo xohlasa, чётко qilib, грунтовка larigacha urib olib kelib o'rnatib berdik. Nomerlari, глазок lari. Eshigimiz ochilib yopilishiga bitta baho berib qo'yasizlar. Xudo xohlasa, чётко bo'lib ochilyapti. Tog'a, darvoza qulluq bo'lsin endi. Qulluq, rahmat. Qo'llaring dard ko'rmasin. Aytganingiz kelsin. Kasbkorlarga baraka bersin. Aytganingiz kelsin. Bergan pulimizdan baraka topayga, tog'a, biz ham. Rahmat. Mehnatlaringga mingdan bir roziman. Aytganingiz kelsin. Zo'r chiqibdi darvozaga. Ko'ngildagidek bo'ldimi, tog'a, darvoza? Zo'r, ko'ngildan ham zo'r bo'ldi. Rahmat, rahmat, Rahmat aytganingiz sizlarga. kelsin. Kimga mana shunday xizmatlar kerak bo'ladigan bo'lsa, ekrandagi nomerlarga murojaat qilaverasizlar. Videomiz yoqqan bo'lsa, bitta layk tugmasini bosib qo'yasizlar. Rahmat hammaga.